Найти, яни қыдырамыз біз осы телефон қайырып тұрген. Біз болстық мана кетті. Ва. Ну, телефон устройствоны қайырып тұрген. Өз көріп тұрсыз. Ассаламу алейкум, Абу Сахидан Билал Мухаммад. Ха, айтқанымыздек, оғыр ұшыладық. Яни Абу Сахидан телефон оғырламаған ау. Balkim bizning klient telefonni o'g'irlagan. Shu 3-4 kun oldin menga qo'ng'iroq bo'ldi. Ya'ni telefon qilib, bir kishi aytdi, "Assalomu alaykum aka, men shu Abu Sayyiddan telefon olgandim. Bugun kechqurun ishxonada yo'qotib qo'ydim" dedi. Men aytdim, "Ha, yaxshi aka, siz telefonni qayerda yo'qotdingiz?" U shu estakadada yo'qotib qo'ydi. Ya'ni kiyim almashtiradigan joyda yo'qotib qo'ydi dedi. Men aytdim, "Accountingiz bilarmi deysiz?" Ya'ni Play Market ochgan bo'lsangiz, shu Play Marketdagi Gmail pochtangiz adresini bilasizmi? Bilaman aka. Aka, bo'lmasa vaqtingiz bo'lsa keling, yo bo'lmasa pochtangizni Gmail bilan parolini tashlavering aka, men telefoningizni qayerda turganini aniqlab berishim mumkin aka dedim. U aka menga skinit qildi, ya'ni tashlab yubordi pochta nimasini. Pochtasini tashlab yubordi. Men ko'rdim pochtasini. Ya'ni ko'rsam telefon Prospekt'da turibdi. Prospekt, Prospekt'da metroni oldida qaysidir adres точно ko'rsatibdi uylarigacha. Va akaga aytdim, aka, shunaqa kim o'g'irlagan bo'lishi mumkin, gumoningiz bormi? U aytayapti, 3 kishi ishxonamda, 3ta birlashib ishladigan hamkasblarim, 3ta bola bor mendan tashqari, shular kirardi xolos shu estakadaga. Shulardan bittasidan gumonim bor dedi. Men so'radim undan, aka, ularning adresini bilasizmi? Ya'ni kim qayerda turishini bilasizmi? Bilaman, chunki 1 yildan beri ishlaymiz dedi. Va men unga aytdim, Prospekt Prospekt'da biror kishi bormi? U aytdi, ha, Prospekt'da bitta oshnamiz. Shu yerdan qatnaydi ishxonaga dedi. Men aytdim, aka, telefon Prospekt Prospekt'da polon adresda turibdi dedim. Endi nomini ham buni ko'rsatmayman ham, chunki sizga o'zi saglasni bo'lmadi u bola. Qo'yishimga videosi, ovozini, hamma narsasini. Ya'ni aka, telefoningiz Prospekt Prospekt'da polon adresda turibdi aka dedi. Desam, u aytdi, yo'q, ha, demak, polon o'rtog'im optida. Men aytdim, aka, uni men bilmayman, lekin telefoningiz shu yerda turibdi. U aytayapti, undan boshqa hech kim bu yerda ishlamaydi, bu yerda yashamaydi. Men aytdim, endi aka, bu uy o'zingizga bog'liq, shu sirli bo'lib gumon qilishingiz mumkin. Ya'ni sizda dalil bor, telefoningiz shu yerda turibdi, shuni uyda turibdi bo'lmasa. Kim o'sha bolani uyda, agar u bola bo'lsa. U ertasi kuni ishga borgan, ishxonasiga borib, imini undan как nima desam bo'ladi, ishonch hosil qilgandan keyin sen oldingman telefonimni degan. U aytgan, "Yo, men olmadim, senda dokazat bormi?" U aytdi, "Dokazatim bor, kanishni o'z telefon qilaman militsiyaga." U dokazatim bor, qarochi. Agar sen hozir menga telefonimni bermasang, ya'ni topib bermasang, politsiyaga aniq zvonit qilaman, chunki meni qo'limda dokazatim bor dedi. Degan u shuganiga o'zi tushib boshlagan bo'ladi, chunki dokazatim bor deyapti. Va chaqir militsiyani degan. U действительно telefon qilgan oldida politsiyaga ko'zini oldida va telefon qilib, "Mana shunaqa, men telefonim yo'qolib qoldi, men shu bola olgan, kelinglar, men ishxonada turibdi, u tanolmayapti. Mani dokazatim bor" degan. Prima militsiyaga dokazatim bor deb telefon qilgan. Shunda o'zi u bildi, 100% u qaydandir bilganini, gumonini bilgan, u o'g'irlagan bola. Sekin oldiga kelib, "Ya, unaqa qilma, hammani oldida hajolat qilma, bo'ldi, men telefoningni beraman, uyimda turibdi." Chunki o'zingiz ko'ryapsiz, endi bu kriminalni, ya'ni o'zingiz shustrik bo'lsangiz, misol uchun gumondoringiz bor, yo shustrik bo'lsangiz, albatta top bo'lishingiz mumkin bu gapimdan. Hozir u tan oldi va telefonni qaytardi. Menga, "Aka, rahmat" deb telefon qildi. "Men topdim, rahmat aka sizga" deb. Lekin imomdan so'radim, "Ke, shuni video qilib chiqaraylik" desam, "Ya, aka, biz kelishib oldik u bola bilan, hech qanaqa ishtimaga chiqmaydi" deb akajon deganiga, "Men bo'ldi gap yo'q, bo'lmasa video qilaman, tak nomlar keltirilmaydi" dedi. Xo'p, telefon topildi. Endi savol, qanday topishimiz mumkin? Siz agar telefoningizni yo'qotib qo'ysangiz, telefoningizni topa olasizmi? Bu akkaunt nima degan narsa? Bilasizmi? Shundan imkoniyatlar borki akkauntda, даже u kimdir rasmga tushsa sizni chujoy telefonda, uni rasmini siz ko'rishingiz mumkin. Demak, bugun sizlarga, agar sizlar telefoningizni yo'qotib qo'ysangiz, qandoq topishingiz mumkin, shu haqida qisqacha o'rgatib o'taman. Demak, biz boshladik.
Xo'p, demak. Hozir men kompyuter orqali ko'rsataman, keyin smartfon orqali ham ko'rsataman, chunki kompyuter orqali bu narsani tushuntirishim sababi birinchi o'rinda kompyuterda udobniyroq buni qidirish, a telefonda sal murakkabroq. Shu agar siz udobniysini, ya'ni osonini tushunib olsangiz, keyin qiyinini tushunishingiz oson bo'ladi. Murakkabroq narsani tushunish oson bo'ladi. Shuning uchun hozir birinchi o'rinda kiradigan joyimiz Google'ga kiramiz, prosta Google'ga. Chunki bizda akkaunt bo'lishi kerak bo'ladi, Gmail, ya'ni misol uchun saboh1234@gmail.ru, ya'ni playmarketga kirgiziladigan akkauntimiz obязательно kerak bo'ladi. Agar shu akkaunt kirgizgan bo'lsa telefonga. Xo'p, biz bu yerni bosamiz. Ya'ni ko'rib turganingizdek, eminni bu yerni, ya'ni Google deb ko'rsatib qo'ygan joy. Bosganda mana bitta akkaunt chiqadi. Akkaunt Google. Biz shuni bosamiz. Ko'rib turganingizdek, shunaqa video parlamentlar chiqadi va biz bu yerda poisk telefonni bosamiz. Ko'rib turibsiz, poisk smartfon bosamiz. Va bu yerda sizni nechta telefon ishlatgan bo'lsangiz, qancha telefoningizga yo smartfon, kompyuteringiz, planshetingiz, nimaiki elektronik narsangiz bo'lsa, akkaunt, o'sha bitta akkaunt kirgizsangiz, hammasini chiqarib beradi shu yerda. Mana ko'rib turibsiz, bu o'zimni akkauntim. Вот. Hozir biz qaysi telefonni qidiramiz? Misol uchun, mana oldimda smartfon turibdi. Ko'rib turgan telefoningiz turibdi. Xo'p, shu telefonni hozir men naqa qilaman? Ya'ni qidirtiraman. Xo'p, mana yozib qo'yibdi Samsung Galaxy A5 Samsung Galaxy A5 deb model yozib qo'ygan. Ko'rib turganingizdek. Ammo bosaman buni. Bosganimda mana chiqaryapti, parol so'raydi, ya'ni yana bir bandda parol so'raydi. Bu yerga parolingizni kirgizasiz. Va mana telefon topildi. Hozir aytyapti informatsiyani mana. Xo'p. Bu yerda ikkita narsasi turibdi. Prizvonit, ya'ni telefon tez yo'qotdingizmi yo qayerga qo'yganingizni bilmayapsiz telefoningizni. Сразу shu akkauntga kirasiz, Google'ga va bu yerda ko'rsatilgan prozvonit, prozvonitni bosasiz. Bosganingizda qay, bosdim hozir prozvonitni. Telefon kelyapti. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Agar bu bezvu bo'lgan taqdirda ham mana qarang. Bezvu qilaman, o'zimni ovozini o'chiraman. Mana. Bezvu bo'lgan taqdirda ham bu smartfon ko'rsatib beradi. Kelaveradi. Qo'ng'iroq kelaveradi. Ya'ni bor ovozda keladi. Xo'p. Ikkinchi variant. Telefonning qayerda turganini bilish. Telefon mana nima deyapti? Nighty. Ya'ni qidiramiz biz o'z telefon qayerda turgan. Biz bosdik mana ketdi. Va. Telefon ustroystvani qayerda turgan? O'z ko'rib turibsiz. Pond adresi ko'rsatib beradi bu yerda. Ya'ni mana Sadovaya ulitsa, ya'ni biz turgan joy. Prima Abu Saxiy internet magazinini ofisda o'tiribman hozir. Va mana yaqinlashtiramiz. Daje mana Abu Saxiy deb yozib qo'ygan joyni o'zingiz ko'ryapsiz. O'zingiz ko'rib turibsiz. Telefon qayerda turgan. Va qancha zaryadkasi qolganini ham ko'rsatib turibdi mana. 3% zaryadka va qaysi Wi-Fi dan turibdi. Bo'lib o'tildi. Voyana nima qilish mumkin? Google Photo degan narsa bo'ladi. Ya'ni Google Photo'ni ham yoqib qo'ysangiz, demak, u odam rasmga tushsa Google Photo'ni skachat qilasiz yoki bo'lmasa o'zida bo'ladi. Unga ham akkaunt kirgizib qo'ysangiz, ya'ni rasmga tushsangiz, rasmlaringizni ko'rsatib beradi. Pastlaydi rasmlargacha daje ko'rsatib berishi mumkin. Ya'ni sizdan telefonni o'g'irlab olgan odam agar rasmga tushib qo'ysa, tamom. Всё. Uni последний раз qayerda rasmga tushgan bo'lsa, mana rasmlarini chiqarib beryapti. Ko'rib turganingizdek.
Yani bu uzun resimlerim, paslediğin resim, şükür resimlerim. Bana uygun olgan resimler, yok ki yönetilgen resimler. Kıxamaz bana. O ziz kurtulmuş. Bir de ne vakit geldim kurduyuz, yani ben etten almıştırdım. Prezident aldı. Hop. Biz kurduyuk o hazır kandağın bakılışı. Yana bir bor koyu stuvet ama. Yana bir bor. Etbol bilin, en yukarıdaki akkauntumu bozaman. Bu akkauntu bozuladı. Bozken de bir yerge çıkarıp yeri. Yani, pasırıqda naiti smartphone. Televerka bor, yana boşka. Kamera ses bor. Yani bana poiz telefonunu bozamaz. Ve hoklagan telefonumuz, yani kaysa akkauntu kırgızıp koyulgan smartphone'umuz bozsa, şunu bozsak, albatta bizge telefonumuz qayerda turganini ko'rsatib beradi. Buning uchun biz akkauntimizni parolini bilib olishimiz shart. Ko'ryapsiz. Zablokirovka qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Pozvonit qilsangiz ham bo'ladi. Bu yerga hamma narsasini yozib qo'ygan. Udelit danno ustroystvo. Agar siz telefon topish umidini uzgan bo'lsangiz, ya'ni udelit qilib tashlashingiz mumkin kerakli danniylaringiz bo'lishi mumkin. Mana o'zingiz ko'rib turgan joy udalet pse danni ustroystva. Shuni bosib udalet ham qilib tashlashingiz mumkin telefon. Yoki zablokirovka qilib qo'yishingiz mumkin mana telefonni zablokirovka. Xo'p, endi men telefondan bu narsani tushuntirib o'taman. Va smartfonda qanday qilinadi? Telefoningizda bu Google'ga kirganingizda akkaunt so'raydi. Ya'ni bu yerdagi katak-katak joy ko'ryapsiz, shu yerni bosasiz va akkaunt bosasiz. Akkaunt bosganingizdan keyin o'zi chiqarib beradi sizga. Demak, bu yerda pastga tushirasizda, poiz telefonni bosasiz. Poiz telefonni bosganingizdan keyin sizdan parol so'rashi mumkin. Yo'q, telefon qaysi telefonni yo'qotgan bo'lsangiz, ya'ni bitta akkaunt bo'lsa, o'sha telefoningizni chiqarib beradi, shu telefonni bosasiz. Ya'ni qanaqadir model bo'lishi mumkin. Galaxy 4, 8, 9 Galaxy. Va parolni kirgizasiz, akkauntingizning parolini. Parolni kirgizganingizdan keyin albatta u telefon qidirishni boshlaydi va mana topdi. Bu yerda aytgandek prizvonite i nayti turibdi. Agar sizga telefon o'zingiz yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, uyingizda qay qo'yganini bilmay qo'ygan bo'lsangiz, ya'ni uyingizda yo'qotgan bo'lsangiz telefon albatta prizvonitini bossangiz, bu o'zi zvuk chiqaradi sizga. Va agar telefon umuman yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, qayerdaligini bilmasangiz, nightini bossangiz. Va nightini bossangiz bilan mana o'zi kartadan, Sputnikdan, ya'ni sizni telefoningiz qayerda turganini ko'rsatadi. Mana u topdi hozir. Ya'ni telefon hozir oldimda turibdi, ofisda. Metro Senna Plosh, Sadoy ulitsa 32da turibdi mana. Bu tomondan Sadoy ulitsa, bu tomonda esa Aparaksin Periodik. O'zi Abu Saxiy deb yozib qo'ygan mana. Karta qaysidir magazinda bo'lsa, telefon misol uchun o'sha magazin yo Targ'ol Center yo qanaqadir dom bo'lsa, albatta o'sha joyni ham ko'rsatib beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar ozgina bo'lsa, sizlarga yengillik bo'lgan bo'lsa, ya'ni foydali narsa gapirgan bo'lsam, xursand bo'laman. Sizlar bilan xayrlashmaymiz. Abu Saxiyda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Menga smartfon kerak. Arzon va sifatli. Magazindan yo AliExpressdan? Magazinda qimmat. AliExpressda 40 kunda keladi. Rossiya bo'yicha eng arzon narxlarda taklif qilamiz. Bunday narxga hech qayerdan topa olmaysiz. Axir bu o'zimizni magazin-ku. Ketmasdan buyurtma bering. Va ularga oid narxlar bilan esa abusaxiy.ru saytida tanishishingiz mumkin. Manzil va magazinning rasmiy saytini e'tiboringizda ko'rib turibsiz. Shunday qayerga? Abusaxiyga. Okay, Google, Abu Saxiy internet magazin.